Jalab, bitta turchi olsam, faqat ko'timga kirib asabim bo'lyapti. Bir xil ekanmiz. Kecha men ham olgandim komplekt, bilat tursiga ko'timga kirib oladi. Yursam shunaqa qitag'im keladi, g'ashim kelib. Borolmayman, yashay olmayman sen bilan. Sen hech qachon bir kishini deya olmaysan. Bir kun uni qachon buni deysan. Qarab tur, endi men mana shunday yuraman, mana shunday yuraman, chidasang deyman. Qarab tur. Po'xuycha yashab yuraman endi. Bugun bu bittasi bilan, ertaga boshqasi bilan, har kuni har xil bola bilan yuraman. Kayf safo qilib, kafema kafe yurib, keyin quchoqlab, unga osilib, kafelarga borib yuraman. Qarab tur. Nima omyaloq bo'lib qoladi shu bolalar? Sabab nima ekan? Muda. To'xtanglar, telefon qilyapti o'sha amyaloq. Bir gaplashaychi, nima derkan? Oching, Jim. oching eshitaylik. Allo, Alo. Hajon? Salom, salom, qalaysiz? Yaxshimisiz? Nimani jinni qilasiz? Bunaqa rasmlar jo'natib, bunaqa videolar jo'natib. Ne jinni bo'lasiz? Hı? Ne jinni bo'lasiz? Qichib tashladingiz-ku. Nima qilib tashladim? Jinni qilib tashladingiz. Nega jinni bo'lasiz, asalim yoki yo'qmaydimsiz? Yoqadi menga. Unda nega jinni bo'lasiz? Siz lablaringiz, tillari tozami? Shunga kafolat qilsa bo'ladi. Yo'q, men labimga nima qilgan bo'lsam, Endi hammanikini yalamagansizmi deyman-da. Yo'q. Просто siz juda yoqdingiz-da. Ulayda. Aha, salim. Tillaringiz uzunmi, kaltami? Qanaqasi yoqadi? Anaqasi uzuni yoqadi. Boshqa joyda ham uzuni yoqadi. Necha santimetr bo'lsa qanaqasi? 20. Voy, jiningizdan ne? Rostini aytaman, 20 emas, lekin 19. A, menga 18 ham bo'ladi. Ismingiz nima? Ismimni juda ham yaxshi bilasiz. Judayam yaxshi bilaman. Qayerdan judayam yaxshi bilaman ekan? Mani taniysiz, jon. Man qayerdan taniyman? Taniysiz, taniysiz. Xo'sh, masalan, Bir marta yalagansiz ham. Tanidingizmi? Da. Da, unda nega katta kichikligini so'rayapsiz? Главный rasmingiz bor ekan-ku, jalab. Jalab, yarim, yarimim turibdi, yarimim yo'q-ku. Qaytib taniding? Man yarmisi, ana uni yarmini tushirib qo'ysangiz ham taniyman. Jinni. Mani o'zicha tentak qilmoqchi bo'lyapsizmi? Yo'q, tentak qilmoqchi emasman. Jon, men tentak qilaman. Sog'indim-u yalashlaringizni. Tanidim allaqachon rasmingizdan. Tanigan bo'lsang nega aytmading? Men senga shuncha yozyapman. Ay, nima edi? Voy, xo'p, tamom, boshqa hech narsa gapirmaysan. Ay, ay deyapman-u. Tamommi, shumi? Salom alik, hech narsa yo'q. Ay, tamom. Ay, ay deyapman. Tentak. Qayerdasan? Qayerdan topib oldingiz nomerimni? Sen nomering kallamda doimo turadi. Ming bloklasang, ming chodinlasang ham seni nomering to'g'ri. Yo, siz ham odam emas, qayerlarda yuribsiz? Menmi? Moskvaga keldim, Moskvadaman. Qayerda? Sentrda. Yaxshi-ku. Moskva City'ni oldim. Siz mani ataylab ahmoq qilib o'ynayapsizmi? Как tanimagan ko'rsatib o'zingizni. Yalagan video rasmlarni tashlab. Nima edi? Tanishib, sen bilan holi ko'rishmoqchi edim. Shuni ham biz yana Vazijdat qildirib, o'lingga, qo'yingga sassiq maraz. Shu rasmni bekor qo'yibman, ko'nglimdan o'tdi. Shuni qo'ymay yaramas taniydi dedim, yana aytdim-ku. Yarmim-ku dedim. Man tanib bo'lganman allaqachon. Yana olib tashlaganiga o'ylayman. Uylandingizmi? Qo'ymaganimda tanimadim. Ha? Uylandingizmi? Seni kutib yuribman, jinim. Qayerga to'y qilamiz, jinnimisiz? Moskvaga to'y qilishimiz qoluvdi endi. Nima? Yo'q. O'tkazib yuboramiz. Bo'lmaydimi? Bilmadim. Jon, Erga tegishni hali o'ylamadim. mayli. Bilaman, bu tashlagan narsalaringizni qarang. Bular vazijdat qilib ketyapman. Qiynalib ketdingmi? Ana shunaqa qilasizmi, aka siz? Qaysi biri yoqdi? Manga nechni yoqadi bilasiz-ku. Sekinmi? Mana ikkinchidagi yoqdi, bugun tashlaganlar ichida. Ikkinchidagi? Ha. Ikkinchida qaysi? Bilmasam, senga ko'p tashlagan bo'lsam. Bugun tashlaganlar ichida ikkinchida. Что-то menga ochmay qo'ydi. Nega? Именно qara, birinchi, ikkinchi, uchinchi, uchinchi, to'rtinchini ochmayapti undan. Qachon keldingiz yurtga? Qayerda ishlayapsiz? Otangiz nima edi? Otangiz nima edi? Bek. Hech ham bekmasdi, boshqa narsa edi. Nima edi? Tushunmadim. Bilmayman, Nodirmidi, Nortoymidi? O'rta. Ha, yaxshi. Nima gaplar o'zida boshqa? Yo'q. Moskvada ishda hozir. Ishlar hal bo'ldimi? Problemalaringiz bor deb xuya nima bo'ldi? Ha, hal bo'ldi. Hal bo'lmaydigan ishda o'zi yo'q. Ha, o'zingchi, o'zing ishdan hal bo'ldimi? Mani problemam yo'q edi-yu. Uy olaman, kvartira, halda kim nimalar deb yotuvding? Ha, qilib bo'ldim. Молодец. Endi bitta mashina olsam borib, o'qishga kirsam bo'ldi. Keyin erga tegaman. Er topilsa. Sen o'qib yotuvding-ku, o'qishing nima bo'ldi? O'zbekistonga ham o'qiyman-da. Ha, bu yerdagichi bo'lmaydi. Bu yerdagi ham bo'laveradi. Kontraktlarni berib ishlab bo'laveradi. Bu yerga nimalik o'qiyotgan eding o'zi? Psixologiya. Pedagog. Psixologiya. Yaxshi. WhatsAppdan yozing, jon. WhatsAppdan? Да. Xo'p, och. Meni o'zim tanishim chiqib qoldi, пиздец. Qaydan topgansiz bunaqalarni? Menda ham bor, boya telefon qilgandi. Telegramda chunki unaqa narsalar ko'p, shuning uchun Telegramdan telefon qilib yozadi bular. Bu ham yosh, ham chiroyli bola, ham aqlli bola, ham вообще kelishgan. Asal, shirin ko'rsang turishlari. Shu yoshlardan chiqyapti shunaqa narsalar, shuni bilyapsizmi? Qayerga ketyapsan? Hop, pastga tushib kelib, dars kelgan narsa olib kelgan olib chiqib, ichiga kirib qoladi. Yechib otdim. Bitta yaxshisidan olganman, kirmaydiganidan. O'shani kiyib olaman. Oldi bilan orqasi bir xilini olsangiz, u нормальный turadi. Qarshisidan faqat мойка lar chiqadi. Qilyaptimi? Gulinikini yala kelib, rosa xo'rlab xo'rlab yala. Maqsading nima? Maqsading nima? Nima menga o'ynashingni maqtayapti? Voy, meni chaqiryapti. Meni ham chaqiryapti, ana yerda keling deyapti. Kelishamiz deyapti. Men ham borib kelay. O'zbek aka, bilasanmi? Amerikalik o'zbek am yalagan, am yalamagan erkak erkak emas deydi.